qayerda gunoh qilgan bo'lsangiz ham haqiqiy tavba qiling, Alloh taolo kechiradi. Bandalarni huzurida emas, Alloh taologa haqiqiy ruku qiling, haqiqiy sajda qiling. Ey Robbim, men adashgan ekanman. Shu xatolik, kamchilikka men yo'l qo'ygan ekanman. Seni mag'firating keng. Sen kechirmasang kim kechiradi? Jannat, dozax seniki, dunyo, oxirat seniki. Sen o'zing meni gunohlarimni kechirib yashirding. O'zing gunohlarimni kechirmasang kimga boraman deb mahkam tavba qil. Yalining, yolvoring, so'rang Alloh taologa. Shunda Alloh subhanahu va taolo oyatni oxirida innalloha yaghfiru zunuba jami'a dedi. Alloh taolo hamma gunohlarni kechirib tashaydi. Va yana oyati davomida innahu huval ghafurur rahim. Eng kechirguvchi va eng rahimli bo'lgan bu Alloh subhanahu va taolo.